Assalomu alaykum. Boshqa programmada harakat qildik. Yana o'xshamadi. YouTube'ning o'zidan jonli efir qilaveramiz. Sizlar bilan Chuvanazar Xushbakov. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda, bugungi sizlar bilan uchrashuvimizda asosan sotuv sohasida gaplashamiz va undan tashqari noldan biznes boshlash mavzusida gaplashmoqchimiz. Aynan noldan biznes boshlash uchun qanday qadamlarni qo'yishimiz kerak yoki umuman olganda endi biznes boshlash uchun nima qilishimiz kerak degan bir savolga javob bermoqchimiz. Asosan mana shu savolga javob beramiz. Undan keyin kommentlarda, jonli efirda kommentlarda agar fikrlaringizni qoldirsalaringiz yoki savollar bilan murojaat qilsalaringiz, albatta savollaringizga javob berishimiz mumkin bo'ladi. Hozircha esa bir ajoyib narsadan boshlamoqchiman. Demak, yani bir kişi aytgan ekan, menga biznes boshlashim uchun 100 ming dollar pul kerak bo'ladi deb so'ragan ekan. Investorlarning oldiga boribdi, bu investorning oldiga boribdi, 100 ming dollar pul kerak menga dedi. Keyin investor aytdi, xo'p, 100 ming dollar beramiz, 100 ming dollarni bersam qanday biznes boshlaysiz desam, mana bunday sohada faoliyat boshlamoqchiman. Mana bunday mijozlar ko'p bu sohani. Mana bunday qilsak ko'proq pul keladi, mana bunday qilsak ko'proq sotuv bo'ladi deb turib aytgan ekan. Keyin o'shanda investor nima uchun buni noldan boshlamaysiz deb savol so'rar ekan. Odatda har bir biznesmen demak investorga borgan paytda turli xil savollar olishi tabiiy va o'sha investorlar hammasi har xil javoblar beribdi. Demak o'sha biznesmen zo'r g'oya bilan 100 ming dollar pul kerak. Agar 100 ming dollar pulimiz bo'lsa, mana bu ishni qila olamiz bemalol, mana bu ishni qila olamiz bemalol degan bir fikr bo'lgan paytda investorlar qo'llab-quvvatlamasdan o'sha tadbirkorga aytgan ekan. Nima uchun hammasi har xil e'tirozlar aytibdi, xullas o'sha tadbirkor o'zining fikrini ko'ndira olmadi. Nech qancha investorlarga boribdi. Keyin bitta boshqa investorga borsa, o'sha investor aytibdi, qancha pul kerak o'zi sizga desa, 100 ming dollar pul kerak. Mana ish qilmoqchisiz, mana shunday ish qilmoqchiman. Bu mahsulotni sotib olasizmi ertaga? Uskuna sotib oldingiz, boshqa narsa qildingiz. Demak, undan keyin sotib olasizmi o'zi mana shu narsani desa, o'sha kishi kulib, albatta sotamiz, axir 100 ming dollarga uskuna qurganimizdan keyin biznesimizni tashkil qilish uchun shuncha summa pul sarflayapmiz, shuncha mablag' sarflayapmiz axir. Albatta sotib olamiz deb turib, tadbirkor endi biznes boshlamoqchi bo'lgan yigit shunday degan ekan. Keyin investor aytibdiki, juda ajoyib fikr bo'lgan, mana shu menga juda ham yoqadi. Investor aytibdiki, sen xuddi mana shu narsani, mana shu uskunani sotib oldim deb hisoblaganda, aynan senga o'xshagan kompaniyaga borgin. Ya'ni qaysi sohada ishlamoqchisan? Masalan, mana shu sohada ishlamoqchisan. Mana shu sohada 100 ming dollar pul tikkan odamga borginda, mahsulot va xizmatlarni sotuvchi vazifasida ishlagin. Masalan, aytaylik, tam biznes boshlamoqchisiz, shifer sotish bo'yicha yoki uskunalar, har xil uskunalar bor, YouTube kanalda ko'rishimiz mumkin. Demak, hamma ko'pchilik odam ko'rishadi. Kir sovun ishlab chiqarish, paypoq ishlab chiqarish, yana sovun ishlab chiqarish, g'ish, xom g'ish ishlab chiqarish yoki u ishlab chiqarish, bu ishlab chiqarish deb turli xil, demak, ishlab chiqarish uchun uskunalar sotish uchun reklama qiladi. Va men sizga mana bunday deyman. O'sha uskunalarni sotib olishdan oldin nima qilishingiz kerak? Mana shu hikoyamizdan kelib chiqqan holatda. Demak, hammamiz ham bir tadbirkorlik boshlayotgan paytimizda mana bu ishni qilishim kerak, mana bu ishni qilishim kerak, mana bu ishni qilishim kerak. Bu ish uchun 100 ming dollar bo'lsa qilardim. Bu ish uchun 1 million dollar bo'lsa qilardim. Bu ish uchun 200 ming dollar bo'lsa albatta zo'r bo'lgan bo'lardi degan fikrlar hammamizda bor. Ya'ni tadbirkorlik boshlayotgan paytda shunday fikrlar bo'ladi hammada. Agar mana 10 ming dollar pulim bo'lsa, 10 ming dollar pulimga mana bu ishni qilardim yoki 100 ming dollar pulim bo'lsa mana bu ishni qilardim, 500 ming dollar pulim bo'lsa mana bunaqa narsa qilardim deb turib hammada fikrlar bo'ladi. Xuddi shunday boyagi suhbatimiz boshida boshlagan tadbirkor ham turli joylarga borib, investorlar bilan gaplashib, mana bunday g'oya, 100 ming dollar summa kerak, 100 ming dollar bo'lsa mana bunday natijalarga erishishimiz mumkin deb turib katta-katta, demak, fikrlarni aytgan ekan. Va turli investorlar yo'q deyaverib, keyin oxiri bitta investorga borsa, o'sha investor aytibdiki, senga bo'pti 100 ming dollar man tikishga roziman, faqat bitta sharti bor dedi. Qanday sharti desa,
Aynen, mana shu 100 ming dollarlik mana shu sohangda ishlayotgan boshqa joyga borasan va o'sha kishiga aytasan: "Men sizni mahsulotlaringizni, xizmatlaringizni sotib beraman. Mana shu mahsulot xizmatlaringizni sotib beraman, juda ham ko'p miqdorda sotib beraman" deb turib, o'sha ishlab chiqargan odam anuni ishlab chiqargan mahsulotni sotishni o'rgangin. Ya'ni masalan, uskuna sotib olmoqchisiz, xom g'isht, demak, ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchisiz, siz xom g'isht ni qayerda sotasiz, nima qilasiz yoki nimadir ishlab chiqarmoqchisiz. Masalan, o'quv markazini ochmoqchisiz. O'quv markazi ochsangiz, ertaga qanday bir rivojlantirasiz? Mana shu narsaga ko'proq asosiy e'tibor qaratishimiz kerak. Va o'sha investor aytgan ekanki, o'sha sohaga borasan, xuddi senga o'xshagan ishlab chiqaruvchiga borasan va o'sha ishlab chiqaruvchini sotuv atdelini boshliq bo'lasan yoki muayyana sotuvni menga topshiring, men o'zim mijozlar topaman deb turib, judayam ko'plab demak, sotuvlarni amalga oshirsan va o'sha ishlab chiqaruvchini quvvati yetmay qoladigan darajada ko'p sotasan. Masalan, 100 ming dollarlik mahsulot sotayotgan bo'lsa, bir oyda sen 120 ming dollarlik mahsulotga ehtiyoj, ya'ni mijoz topasan. Va aynan o'sha holatda, qachonki sani mijozlaring tayyor bo'lgan holatda, qachonki sani mijozlaring haqiqatdan ham sen bu mahsulotni, demak, uskunani sotib olgandan keyin sotuvlaring oshishiga ishonching hosil bo'lgandan keyin men senga pul tikaman degan ekan. Ya'ni har birimizda xuddi shunday imkoniyat bo'ladi. Toki biz biror bir ishimizni boshlayotgan bo'lsak, agar o'sha ishimizni rivojlantirish haqida o'ylashdan oldin, demak, aynan mana shu sohada ishlayotgan kimdirga shogird bo'lishimiz mumkin. Mana shu sohada ishlayotgan turli xil kompaniyalarga borib, demak, nima ishlab chiqarmoqchisiz? Masalan, o'quv markazi ochmoqchimisiz? Yoki nima ishlab chiqarmoqchisiz? Birorta texnika ishlab chiqarmoqchimisiz? Yoki birorta xizmat ko'rsatmoqchimisiz? Qanday sohada kirishdan oldin, qanday sohaga kirmoqchi bo'lsangiz ham, demak, o'sha uskunalarni ko'rishimiz mumkin. YouTube kanalda judayam uskunalar, mana bunday uskuna bor, mana bunday uskuna bor, mana bunday uskuna bor deb yozilgan. Aynan o'sha uskuna sotib olgan odamlarga boringda o'zingizni tanishtiring. Ya'ni ular 100 ming dollarlik mahsulot sotyapti, 100 ming dollarlik bir oyda mahsulot sotyapti deylik. Siz 100 ming dollarlik mahsulotni qayerga sotasiz degan savol bor. Demak, biznesni ochdingiz, zo'r bo'ldi, hamma narsa yaxshi bo'lgandan so'ng, demak, o'sha demak, ishlab chiqarishga kirishdan oldin siz avval mahsulot va xizmatingizni qayerga sotishingizni bilishingiz kerak. Demak, 100 ming dollarlik mahsulot ishlab chiqaryapti va 100 ming dollarlik mahsulotni sotishni siz yo'lga qo'ydingiz. 100 ming dollar mahsulot ishlab chiqaryapti, 100 ming dollarlik, demak, mahsulot emas, balki siz 150 ming dollarlik mahsulot sotyapsiz. Mijozlaringizdan shunchalik darajada ko'p mijozlaringiz bor sizni. Ana endi qo'rqmasdan, demak, uskuna sotib olsangiz bo'ladi. Ana endi qo'rqmasdan bemalol, demak, keyingi qadamni qo'ysangiz bo'ladi. Xuddi shunday, demak, investorlar ham o'zi aslida bu investor degani juda zo'r, nima deydi, fikrlar beradigan inson hisoblanadi. O'sha hikoyamizdagi investor juda zo'r fikr bergan. Siz ham biror bir soha boshlamoqchimisiz, demak, o'sha sohani birinchi o'rinda, o'sha sohaga kirishdan oldin o'sha sohani o'rganish kerak. Ya'ni o'rganish deganda shunchaki ishchi, nima deydi, ishchilar necha so'm xarajat ketadi, shunga o'xshagan ma'lumotlardan tashqari, siz bu mahsulotni ishlab chiqarsangiz, ishlab chiqarish juda oson. Hozirgi paytda ishlab chiqarish jarayonida emasmiz, ya'ni ishlab chiqarish protsessi, ya'ni ishlab chiqarish davri o'tdi. Masalan, bir paytlar bo'lganki, kim qanday mahsulot ishlab chiqarsa, o'sha mahsuloti sotilgan. Qanday ishlab mahsulot ishlab chiqarishdan qat'iy nazar, o'sha mahsulotini hammasini 100% sotib ulgurgan va sotib tugatgan. Va qanday mahsulot ishlab chiqarishdan qat'iy nazar, o'sha mahsuloti sotilib tugatilgan. Va hozirgi paytda, demak, ishlab chiqarish davri emas, hozirgi paytda teskarisi, ya'ni ishlab chiqaruvchilar yutmayapti hozir. Hozir sotuvchilar yutyapti. Qaysi sohada, masalan, aytaylik, paket ishlab chiqarish yo'nalishi bor va paket ishlab chiqaruvchi ishlab chiqarish sexi bor va undan tashqari paketni sotuvchilar bor. Va undan tashqari, endi sizga taniqli bo'lgan misollardan keltiraman. Nike kompaniyasi, demak, sportivni odejda ishlab chiqaradi, demak, krossovkalar ishlab chiqaradi. Va ularni statistika bo'yicha, endi men hozir Zoom'da bo'lganimizda men sizga ko'rsatib bera olgan bo'lardim. Nike, Adidas'da, mana shu kabi katta-katta kompaniyalarda ishlab chiqarish sexi yo'q ekan. Ya'ni ishlab chiqarish sexi yo'q degani nima degani? Ishlab chiqarish sexi yo'q degani ular ishlab chiqarishga asosiy e'tibor bermayapti. Ular asosan sotishga e'tibor beryapti. O'sha Nike kompaniyasi, demak, katta kompaniya bilamiz. Va bu Nike kompaniyasini ishlab chiqarish sexi qanday biror kishi tam patinga tikish bilan shug'ullanmaydi.
Nike kompaniyasidagi har bir xodimni qiladigan ishi, asosiy ishi Nike kompaniyasini brendini ko'tarish va ko'plab sotuvlarni amalga oshirish. Yoki bo'lmasam, aytaylik, qurilish sohasida developerlik sohasi bor, ya'ni Murod Buildings kompaniyasi, Buildings kompaniyasi va undan tashqari Golden House va hokazo va hokazo turli xil kompaniyalar bor va shu kabi kompaniyalar ham Murod Zarifni masalan xodimlarining ishida birorta xodim g'isht qo'yishga mas'ul emas, ya'ni ular ishlab chiqarish emas, balki sotuvni yaxshi qiladi. Ya'ni developerlikni yaxshi tashkillashtira oladi, sotuvni yaxshi tashkillashtira oladi, loyihalashni yaxshi tashkillashtira oladi va shunday, demak, menimcha tushuntira olyapman. Masalan, mana bu daftarni ishlab chiqarishdan ko'ra bu daftarni sotganda ko'proq yutyapti. Masalan, daftar ishlab chiqarishga 2400 so'm pul kerak bo'lsa, masalan aytaylik, lekin sotayotgan odam 3000 so'mga sotyapti. Ishlab chiqaruvchi odam 100 so'm foyda uchun ishlayapti. Sotuvchi odam 500 so'm foyda qo'ymasa, demak, magazinda sotilmaydi va magazin bo'lganligi uchun uning mijozlari bilan do'stona munosabat qiladi, mijozlarning fikrini o'rganadi. Aynan mana shuning uchun, demak, ishlab chiqarish sohasidan ko'ra sotish sohasi hozirgi paytda ko'proq rivojlangan va ko'proq sizga daromad keltirishi mumkin. Demak, developerlik sohasidan misol keltirdik, ya'ni uy qurish emas, balki uy qurilgan uylarni sotish sizni ko'proq qiziqtirishi kerak. Masalan, siz agar ko'chmas mulk sohasiga kira olmayapman, chunki mana ko'p pulim yo'q, masalan aytaylik, $100,000 pulim bo'lganda yoki $1,000,000 pulim bo'lganda Toshkentda mana joy qurgan bo'lardim, mana sotgan bo'lardim deb aytsangiz, siz birinchi o'rinda nimadan boshlashingiz mumkin? Hozirgi paytda developerlik kompaniyalari bor yoki boshqa kompaniyalar bor, ya'ni qurilish, faqat qurish bilan shug'ullanadigan sohalar bor. Aynan o'sha qurish bilan shug'ullanadigan kompaniyalarni mahsulotini birinchi sotib ko'ring. O'zingiz sota olasizmi? Qancha ko'proq mijozlarga sota olasiz? Qanchalik talab bor? Mijoz nimani xohlaydi? Mijoz bilan gaplashgan paytingizda aynan uni xohlayotgan narsalar nimalardan iborat ekanligini bilib olishingiz mumkin. Kanalimizda birinchi bor bo'lib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Demak, sotuv bo'yicha juda ham ajoyib ma'lumotlar berib boramiz. Undan tashqari like tugmasini bosib qo'ying, agar sizga aytayotgan fikrlarimiz ma'qul bo'layotgan bo'lsa yoki foydali bo'lsa, albatta like bosib qo'ying. Yoki umuman olganda ishlab chiqarish sohasida ham boyagi suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, qanday sohada ishlamoqchisiz? Sohada ishlamoqchi bo'lsangiz, birinchi o'sha sohaga kirishdan oldin, demak, ko'chmas mulk uy qurishdan oldin, uy qurishni, demak, sotish, uy qurilgan uyni sotish bu alohida masala. Xuddi shunday, masalan, xohlagan kompaniyaga boringda, masalan, men uy qurilgan uylar, siz uy qurdingiz, men sotib beraman desangiz, xohlagan kompaniya sizga yo'q demaydi. Hech qaysi kompaniya yo'q demaydi. Ya'ni masalan, developerlik kompaniyalarga ham navigatni bo'lish mumkin, foydali tam foydasi kamroq bo'lishi mumkin. Ular ham lekin yo'q demaydi, agar mijoz olib kelib beraman, qandaydir o'zingiz qondirib olsangiz. Demak, bu sohaga kirishdan oldin bu sohadagi mahsulotni sotishni o'rganish kerak deb degan fikrni aytyapmiz. Qondirib olsangiz. Demak, bu sohaga kirishdan oldin bu sohadagi mahsulotni sotishni o'rganish kerak deb degan fikrni aytyapmiz. Xuddi masalan, $100,000lik mahsulot ishlab, $100,000lik uskuna sotib olib, $100,000lik uskunani keyin qanday qilaman, mahsulotimni qayerga sotaman deb emas, balki mebel masalan sotmoqchi bo'lsangiz, mebel ishlab chiqarishni boshlamoqchi bo'lsangiz, demak, mebel ishlab chiqarish boshqa soha, mebelni sotish boshqa soha. Masalan, mebel magazinga boradigan bo'lsangiz, qaysidir mebel magazinlari bu faqat magazin, mebel chiqarib faqat sotadi. Endi mehmonxona sohasida ham xuddi shunday. Masalan, mehmonxona sohasida ham ko'pchiligimiz o'ylaymizki, mehmonxonani bir bitta mehmonxona meni mehmonxonam bo'lishi uchun menda masalan bir $400,000-$500,000 pulim bo'lishi kerak, $400,000-$500,000 inkamda qurib bitkazib, undan keyin foydalanishim kerak deb turib o'ylaymiz. Lekin aslida mehmonxona biznesi ham xuddi boya aytganimdek, demak, mehmonxonani qurish biznesi alohida, mehmonxonani ishlatish biznesi alohida. Ikkalasi turli xil narsa. Siz demak, masalan, mehmonxona biznesiga kirmoqchi bo'lsangiz, mehmonxona biznesini boshlamoqchiman deb fikrlasangiz, yaxshiroq tajribaliroq bo'lgan biznesmenlar yoki aynan mehmonxonani ishlatib yurgan odamlar oldiga borib, mehmonxona biznesi bilan shug'ullanmoqchiman desangiz, u sizdan so'raydi. Birdaniga mehmonxona qurishmi yoki mehmonxona ishlatishmi? Demak, ikkalasining ikkita turli masala. Masalan, paket ishlab chiqarish sohasi bo'ladigan bo'lsa ham, paket ishlab chiqarish boshqa narsa,
ishlab chiqarilgan paketni sotish boshqamasi. Demak, siz ham shunday qilishingiz kerak. Mana sana iPhone ishlab chiqarish boshqa masala, iPhone sotish boshqa masala. Ya'ni sizda ikkita narsa bor. Agar birinchisi, demak, sotishni biror bir narsani ishlab chiqarib, uni sotishni bilmasangiz, u sohaga demak kirishni muayyanda qandaydir foydasini achish qiyin bo'ladi. Demak, misollar bilan tushuntirdik sizga biz. Demak, masalan, yana boshqa bir necha misol qilishga harakat qilamiz. Demak, biror bir uskuna olmoqchisiz, YouTube kanaliga kirib turib, uskuna deb yozadigan bo'lsak, birinchilardan chiqadigan narsa, masalan, tam bo'lichka ishlab chiqarish sexini tashkillashtirmoqchisiz. Bo'lichka ishlab chiqarish sexini tashkillashtirmoqchisiz. Siz, demak, bo'lichka ishlab chiqarish uchun qanchadir, masalan, 10 ming dollar, 15 ming dollar xarajat bo'lsa, keyin bo'lichka sexi zo'r bo'ladi deb o'ylasangiz, demak, bu alohida masala. Ishlab chiqaradigan bo'lichkalarni sotish bu alohida masala. Xuddi shuningdek, siz mana shu narsaga alohida e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni ishlab chiqarish va sotish. Hozirgi paytda sotish ko'proq rivojlangan va sotishni bilgan odam, sotishni bilgan bizneslar ko'proq daromad qiladi. Chunki ishlab chiqarishda qaysi texnika bo'lishi mumkin, qaysi texnikani sotib olish boshlang'ich kapital juda katta kerak bo'ladi. Masalan, 1000 dollarga boshlagan bizneslar juda kam. 25 ming dollar, 65 ming dollar, 100 ming, 200 ming, 400 ming, 500 ming va hokazo va hokazo xuddi shunday tarzda, demak, katta-katta xarajat kerak bo'ladi. Masalan, beton ishlab chiqarish sexiga beton ishlab chiqarish zavod ochishdan oldin beton ishlab chiqarilgan zavodni oldiga borib, men sizni betoningizni sotib beraman. Mana shu ishlab chiqarilgan betonni sotib beraman va siz mijoz toping. Masalan, zavod sota oladi bir oyda, masalan, 1 million dollarlik mahsulot ishlab chiqara oladi va siz 1 million dollarlik mahsulotni sotib oladigan darajada mijoz toping va 1 million dollarlik mahsulot sotib boshlang. Xo'p, bu bo'ldi. Endi ikkinchi etapingiz nima? Agar xohlasangiz, endi sex ochsangiz bo'ladi. Endi zavod ochsangiz bo'ladi. Chunki masalan, 1 million dollarlik mahsulot topganingizdan keyin o'zga ham kattaroq albatta daromad tushishi aniq bo'ladi. Demak, endi ikkinchi etapda yoki o'zingiz ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishingiz mumkin yoki yana xuddi shunday, demak, tam beton ishlab chiqarib, beton sotadigan bozor bilan borib shartnoma qilib, endi butun respublika bo'yicha sotishni yo'lga qo'yishingiz mumkin. Endi bu borada juda ko'p narsalar bilamiz. Adashmasam, Italiyada xuddi shunga o'xshagan tajriba bor. Ya'ni oyna ishlab chiqarishni tam Xitoyga sotib oladi, Dubayga sotadi. Hattoki bu yerga kargo xizmatiga ham boshqa narsaga hech narsaga o'zi aralashmaydi. Shunchaki sotib olingan oynani to'g'ridan-to'g'ri bu yoqqa jo'natib yuboradi. To'g'ridan-to'g'ri, demak, kerakli bo'lgan, demak, mana bu yoqqa kim sotib olmoqchi bo'lsa, o'shanga yetkazib beradi. Masalan, mana bunaqa kompaniya deydi. Demak, oyna ishlab chiqaramiz. Oynani sifati mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa deb turib, demak, aytadi. Demak, bo'ldi deb pul o'tkazadi bu. Pul o'tkazganda, demak, masalan 100 ming dollar pul o'tkazsa, 80 ming dollarni o'tkazib yuboradi, 80 ming yetkazib beradi tezroq. Yetkazib beradi, 20 ming dollar o'zida qoladi. Ya'ni hozirgi paytda, demak, o'sha ishlab chiqaruvchi aslida o'sha 20 ming dollar daromad qiladimi yoki yo'qmi degan savol. Ishlab chiqaruvchidan ko'ra sotish kompaniyalari, ya'ni ishlab chiqarish emas, balki sotuvchilik kompaniyasi albatta ko'proq daromad topadigan davrda yashaymiz hozirgi paytda. Shuning uchun, demak, nolda biznes boshlash degan mavzuda gaplashmoqchimiz. Demak, nolda biznes boshlayotgan paytda qandaydir uskuna sotib olishga yoki boshqa narsaga emas, balki mana shu narsani ishiga yo'lga qo'yilgan boshqa biron kishiga borib, demak, mana shundan ko'ra ko'proq mahsulot va xizmatni sotib, demak, sotish hozirgi paytda ko'proq daromad olib keladigan soha hisoblanadi. Xuddi shunday sotish bilan boshlab, mijozingiz ko'paytirib, mijozlaringiz ko'p bo'lgandan so'ng, demak, keyin o'sha yo'nalishingizni tashkil qilsangiz juda ham ma'qul bo'lgan bo'lardi. Demak, savollar bo'lsa, marhamat, savollar berishimiz mumkin. Agar siz kanalimizda birinchi bor bo'lib turgan bo'lsangiz, albatta, demak, obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, keyingi safar jonli efirga chiqqan paytimizda birinchilardan bo'lib sizga, demak, xabar boradi. Va undan tashqari like tugmasini bosib qo'yaylik. Demak, agar fikrlarimiz ma'qul bo'layotgan bo'lsa, agar fikrlarimiz yoqmasa, dislike'dan bosaveringlar bemalol. Dislike bossalaring ham bizni YouTube kanalimizni, demak, ko'proq odamlarga ko'rsatishi mumkin. Demak, savollarga qaytamiz. Shohruh aka, assalomu alaykum hammaga dedilar. Va alaykum assalom. Xo'p, nafosat ibodullayeva. Ham shu yerda ekanlar.
Dilshodbek Imomqul. Assalomu alaykum, hurmatli juma nazari kechalar yaxshimi debdilar. Rahmat. Dilshodbek aka, o'zingiz ham yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Latifa Rajamatova. Assalomu alaykum. Uylarni qanday ko'rsatish mumkinligi haqida maslahat bering, iltimos debdilar. Demak, siz agar sotuvni ochirish uchun 8 qadam nomli PDF kitobimiz bor. Plus 9871. Mana bu yerga yozib qo'y. Sotuvning nomerini 91lik 36, 63, 33. Demak, masalan, mebel ishlab chiqarishda ham xuddi shunday. Boya aytganimdek qilishimiz kerak. 91lik 136, 63, 33. Mana shu raqamga Telegramda yozsangiz, demak, sotuvlarni qanday qilib oshirish mumkinligi to'g'risida 8 qadam nomli PDF kitobimiz bor. Bepul beramiz bu narsani. Bemalol kirib, o'sha narsani yuklab olishingiz mumkin. So'rasangiz bo'ladi, mana shu kitobni qanday olsam bo'ladi deb. Yuklab olishingiz mumkin. So'rasangiz bo'ladi, mana shu kitobni qanday olsam bo'ladi deb. Demak, aynan shu mebel ishlab chiqarishda ham mebelni ishlab chiqarish uchun masalan, zavod ochadigan sex uskuna sotib oladigan bo'lsangiz, taxminan masalan 10 ming dollardan 20 ming, 50 ming dollargacha narsa sotib olsangiz bo'ladi. Demak, 20 ming, 50 ming dollargacha mahsulot va xizmatni ishlab chiqarishga yo'lga qo'yib, uni xo'p yo'lga qo'yish jarayonlari zo'r. Ertaga yo'lga qo'yganingizdan keyin 100 ming dollar mahsulot shunchaki turib, umuman sotilmasligi bu yaxshi holat emas albatta. Shuning uchun demak, ishlab chiqarish sohasi alohida masala, uni sotish masalasi alohida masala deb aniq qilyapmiz. Va shuning uchun demak, mebel ishlab chiqarishni boshlashdan oldin albatta uni sotuvini yo'lga qo'yib, demak, sotuvini demak, ko'p darajaga qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Shu 8 qadamli degan PDF kitobimizni yuklab olishingizni tavsiya qilaman. Mebellarni qanday qilib sotish mumkin? Olganda qaysi sohada sotuv kam bo'layotgan bo'lsa, sotuvni oshirishimiz uchun nima qilishimiz mumkinligi to'g'risida batafsil aytganmiz. O'sha 8 qadam nomli kitobni o'qishimizni tavsiya qilamiz. Demak, men do'kon ochmoqchiman. Maslahat bering debdilar. Xo'p. Do'kon ochasizmi? Xohlagan qanday soha ochsangiz, endi aynan nima sohani boshlashingizdan oldin ham har doim qilishingiz kerak bo'lgan narsa bu sohani oldinroq bo'lsa ham o'rganishingiz kerak. Birinchisi, ikkinchisi sotuvni yaxshi yo'lga qo'ygan bo'lishingiz kerak. Mijozingiz sizni boy bo'lishni xohlaydi. Mana shu narsani yozib olsangan bo'ladi. 12 ta odam bor ekan, 12 ta odam hamma yozib oladi. Sizni boy bo'lishingizni xohlaydigan odam sizni mijozingiz. Sizni zo'r mashina minishingizni xohlaydigan odam sizni mijozingiz. Sizni yaxshi restoranda ovqatlanishingizni xohlaydigan odam sizni mijozingiz. Sizni kompaniyangizni kengayishini xohlaydigan odam sizni mijozingiz. Shuning uchun demak siz birinchi o'rinda sizni mijozingizga asosiy e'tibor qaratishingiz kerak va mijozingiz nima xohlashini bilishingiz va aynan u xohlagan narsani unga berishingiz orqali demak albatta demak muvaffaqiyatga erishishingiz mumkin bo'ladi. iPhone kompaniyasini milliard dollarlik trillion dollarga adashmasam chiqib ketishiga sabab 500 milliard dollarlik stoimasi bordi iPhone kompaniyasi va aynan 500 milliard dollardan bir trillionga chiqib ketishi paytida quyidagicha so'rovnoma o'tkazishgan. iPhone egalaridan so'ragan yoki iPhone egalari bo'lmagan hamma odamdan so'ragan. iPhone sotib olarmi deysan deb so'ragan. iPhone egalari ha degan, iPhone egalari 99% ha degan javob bergan. 99.9% mi qanchalar juda yuqori foizi. iPhone sotib olgan odamlar ha deb javob berishgan. iPhone sotib olmagan odamlardan so'ragan, iPhone sotib olarmi deng desa ha deb javob berishgan. Ya'ni iPhone sotib olmagan odamlarni juda 90% mi qanchadir foizi iPhone sotib olishga xohishi borligini bildirgan. Va keyin nima uchun sotib olmoqchisan deb savol so'rasa, iPhone'ni mahsulotni sifati, ya'ni beradigan statusi yoki hokazo mana shunday narsalari ularga yoqishi to'g'risida aytib berganda, demak, mijozlarni iPhone sotib olganlar va iPhone sotib olmaganlarni demak, statistikasi bo'yicha mijozlarni xursand ekanligini aniqlagan statistikasi kompaniyani daromadini yana yuqoriga ortib ketishiga sababchi bo'lgan. Shuni holat bo'lgan. Shuning uchun demak, do'kon ochish masalasida albatta siz mijozingizga xush chiroyli muomala qilishingiz, u bilan do'stona munosabatga kirishingiz, albatta uni hurmatini joyiga qo'yib, har doim xizmat ko'rsatish ruhiyatida bo'lib, xizmat ko'rsatishingiz sizni do'koningizni ham nima olganda xohlagan bir biznesni rivojlanishiga sababchi bo'ladi. Muhammadali Dadaboyev, juma nazar yaxshimisiz debdilar. Rahmat.
Canlı efirlər qutlayın deyiblər. İnşallah Allah ilham verib dursa, daha olmasa canlı efirlərini qopraq qilishga hərəkət qilamiz. Biz paket optim satamız. Bizde arzon, lekin ko'proq oladigan xaridorlar o'zimizdan ishlab chiqaruvchini tel raqamini so'rashadi debdilar. Xo'p, endi juda yaxshi bunday bo'lgani ham. Endi siz bu yerda mijozga ko'rsatib bera olishingiz kerak, aynan nima uchun siz bilan ishlasa foydali, ya'ni siz bilan ishlasa nima uchun foydali ekanligini unga ko'rsatib bera olishingiz kerak. Agar mijozingizga to'g'ridan to'g'ri sex bilan emas, balki siz bilan ishlashni nima uchun, masalan aytaylik, masalan siz bilan ishlasa o'z vaqtida qilib berishiga javob berasiz. Mabodo sifatsiz bo'lib qolsa, tam sifatiga javob berasiz. Yuqori xizmat ko'rsatasiz, o'z vaqtida yetkazib berasiz yoki yetkazib berish bepul yoki mana shunga o'xshagan, demak uni asosiy xavotirlari bo'ladi. Demak, har qanday ishlar, har qanday xaridorni o'zida fikrlaydigan, demak, tam xavotirlari, qo'rqishlari bo'ladi. Aynan ishlab chiqaruvchidan olsa, nimalardan yutqazadi? Nimalar, nimalar yutish mumkin agar sizdan sotib olsa? Aynan mana shu narsalarni tushirib berib, demak, sotishni yaxshi eplashingiz kerak albatta. Agar shunday qilsangiz, demak sotishni yaxshi eplash degan mavzu bor. Demak, mana shu narsani qilsak, sotishni yaxshi eplash degan nima degan? O'zimizni fikrimizga boshqalarni ko'ndirish degan. Agar o'zimizni fikrimizga boshqalarni ha, to'g'ri, mana shu fikring ma'qul degan narsaga erishmoqchi bo'lsak, demak biz mana shu sotishni amalga oshirdik degan. Masalan, mana shu telefon yaxshi telefon ekanligiga Yaxshi telefon ekanligiga men ishonaman. Sizni harakat qilyapman. Mana shu telefon yaxshiligiga ishontirdim va sotib oldingiz. Xuddi shunday, demak, bu yerda mijozingiz bilan gaplashayotgan paytingizda har bir gapingiz yoki muayyanda farzandimizga kitob o'qishi kerakligini tushuntirganingiz va fikr kitob o'qishini tushuntirib oldik. Demak, bu ham o'z-o'zidan, demak, nima deydi? Bu ham o'zimizni fikrimizni sotish hisoblanadi. Ya'ni kitob o'qish kerak degan fikrni sotdik. Bu mahsulotni sotib olish kerak degan fikrni sotdik. Xuddi mana shunday tarzda bizning fikrimizni sotishimiz bizni qanchalik darajada muvaffaqiyatli bo'lishimizga yo'l beradi. Agar sizlar, ya'ni qanday qilib mebelni ko'proq sotib o'qisam bo'ladi emasmi? Masalan, 100 ta xaridor kiryapti, 10 ta sotib olyapti, 90 tasiga sotolmayapman, chunki 90 tasini tam 50 tasi aylanib ko'ray deyapti. Yoki anaqa deyapti degan aniqroq savol bersangiz, shunchalik yaxshiroq, mazmunliroq javob olishingiz ehtimoli oshadi. Chet elga mahsulotlarni eksport qilish haqida ma'lumot bersangiz, men umumiy ma'lumot savol bersangiz, umumiy savolingizga umumiy javob olasiz. Ya'ni sizni savolingiz qanchalik darajada sifatli bo'lsa, sizni oladigan javobingiz yoki muayyan hayotda ham, demak, so'raydigan savollarimiz sifati bizning hayotimizning sifati bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni masalan, muvaffaqiyatli odamlar o'zidan o'zi savol so'rar ekanda, masalan, Facebook rahbari o'zidan qanday qilib men butun dunyoni bog'lasam bo'ladi degan savol so'ragan o'zidan. Ya'ni qanday qilsam butun dunyoni bog'lasam bo'ladi degan savol so'ragan. Yana kimdir esa qanday qilib men bugun yashab qolsam bo'ladi deb savol so'raydi. Hammani o'sha so'ragan savoliga yarasha javob oladi. Shuning uchun, demak, savollarimizni imkon qadar yondiradigan, nima deydi, aniq narsa so'rasangiz, mana o'sha aniq narsa javob berishga harakat qilaman. Umumiyroq narsa so'rasangiz, umumiyroq narsaga albatta aniq javob berish qiyinroq bo'ladi. Ekspert qilishga ma'lumot bersangiz. Endi bugungi hozir nima deydi, juda zo'r g'oya zo'r. Qaysi mahsulotni eksport qilmoqchisiz, qayerga eksport qilmoqchisiz, o'sha yerga borib, demak, o'sha sohaga, masalan aytaylik, qayerga eksport qilmoqchisiz, u yerda narx qancha, siz qanchadan bera olasiz, qanchadan sota olasiz, mana shunaqa narsalarni bilishingiz kerak. Market research qilish kerak, ya'ni bozorni avval o'rganish kerak. Dilrobo Yo'ldoshova, assalomu alaykum, xayrli kech debdilar. Xayrli kech sizga ham. Men, masalan, Odilbek, krishka ishlab chiqarishni boshladim. Lekin sotishni bilmayman. Lekin distributsiya kompaniya sotuvni shunday topshirsam bo'ladimi? Odilbek aka, sizga bo'lay aytganimizdek,
Albatta bo'ladi. Demak, faqat siz bitta sohada zo'r bo'lishga e'tibor qaratsiz. Masalan, faqat ishlab chiqarishga e'tibor berasiz. Masalan, ko'p summa qolmaydi, 100 summadan emas, 10 summa qoladi. Lekin sizda masalan 10 ta mahsul emas, 1000 ta mahsul sotasiz yoki 100 000 ta mahsul sotasiz. Demak, bitta narsaga e'tiborni qaratsangiz va distributors kompaniyalarga topshirsangiz bo'ladi. Endi agar o'zingiz distributorskini o'zingiz qiladigan bo'lsangiz, demak, sotuv o'zingizda bo'lgandan keyin xohlaganingizcha generate qilishingiz mumkin. Ya'ni daromadingizni pul ishlab chiqaradigan mashinani o'zingiz o'taltirasiz, o'zingiz gaz berasiz, o'zingiz maqasiz. Distributorski kompaniya bu xuddi shunday narsa. Ya'ni pul ishlab chiqarish mashinasi deb qo'ysak, xohlasa xohlagancha gaz beradi, xohlasa kamroq gaz beradi. Siz faqat distributorlarga qarab qolishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun men endi o'zimni nuqtai nazarimdan, o'zimni fikrim nuqtai nazaridan aytamanki, ishlab chiqarishda bo'lsangiz agar, faqat ishlab chiqarishda o'zini qilsangiz ham zo'r. Demak, distributorski topshirdingiz, to'liq, demak, ishlab chiqarilgan mahsulotingiz to'liq sotilyapti. Bu zo'r agar shunday bo'lsa. Endi men o'zim nimani afzalroq ko'raman? Mana shu protsessdan, mana shu yaxshi deb aytayotgan protsessimdan ko'ra nimani afzalroq ko'raman? Ishlab chiqarish jarayonidan ko'ra sotish jarayonini birinchi qilishimiz kerak. Va sotish jarayonini qilganimizdan keyin xotirjam sotish o'zimizda, o'sha boyagi gaz o'zimizda xohlagancha darajada sotishimiz mumkin. Distributorsizki, endi bu alohida masala. Bu aytganimdek, demak, ishlab chiqarish o'zingiz mana Odilbekka xuddi mana shunaqa misol. Ishlab chiqarish alohida masala. Uni xomashyosini olib kelish kerak, uni ham sex ishlatish kerak, sexdan ishlab chiqarish kerak. Ishlab chiqarish bu alohida masala. Uni sotish совсем другая тема. Boshqacha mavzu bu. Qaysi magazinga topshirish kerak, qayerda to'shkaga optim qilsak bo'ladi, borib optimchilar bilan gaplashish, optimchilardan pul yig'ib olish, bu boshqa mavzu endi. Xo'p. Dilmurod Yusupov aka sotgan kitobingiz qaysi kitobni nazarda tutyapsiz, Dilmurod aka? Sal yording. SMM agent ochishni rejalashtiryapmiz. Rejalashtirganimizda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Xo'p. Umidjon Esirgapov ekan, uzr. SMM kompaniyalarini rejalashtirayotgan paytingizda, demak, birinchi o'rinda, demak, 8 qadam haqida qisqacha aytib o'taman. Birinchi o'rinda sizni mijozingiz kim ekanligiga alohida e'tibor berishingiz kerak. Meni mijozim kim degan savol bering. Sizni mijozingiz kim? Demak, o'quv markazlariga ishlamoqchimisiz. Umuman olganda, demak, siz o'zi bu SMM juda keng. Masalan, aytaylik, SMM sohasida zo'r bo'lmoqchi bo'lsangiz, imkon qadar man nishani tanlab olishni tavsiya qilaman. Masalan, faqat doktorlar uchun. Doktorlarni faqat stomatologiyaga xizmat ko'rsatamiz. Mana shunday tartibda, demak, mijozingizni aniq bilib olishingiz kerak. Endi stomatologiyaga SMM qiladigan odam boshqalarga SMM qilmaydi degani emas. O'sha stomatologiyalarga ko'proq xizmat ko'rsatadi. Yoki shunga o'xshagan, masalan, klinika, qanday klinikaga? Plastik operatsiya qiladigan klinikaga yoki hokazo, hokazo. Imkon qadar birinchi bizning mijozimiz kim degan savolga javob bering va yuqorida mana 91-136-63 raqam yozib qo'ydim. Aynan o'sha raqamga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. Telegramda yozsangiz ma'qulroqmanchi. 8 qadam nomli. Demak, sotuvni oshirishni 8 qadami yoki sotuvingiz umuman olganda oshmayotgan bo'lsa, rivojlanmayotgan bo'lsa sotuvingiz, nima qilsangiz bo'ladi? Shu 8 ta qadam aniq tushuntirib qo'ygan. Aynan mana shu 8 ta qadam nimalardan iborat? Qaysi xatolarni qilyapsiz? Shu narsani bilib olishingiz juda muhim rol o'ynaydi. Demak, SMM kompaniyasi, demak, birinchisi mijozingiz kim ekanligini bilib olishingiz kerak. Mijozingiz kim ekanligini bilib olgan paytingizda ular sohasi qanday, qancha daromad topadi, masalan, King Kong degan marketing kompaniya bor, izlashtirib ko'rsangiz bo'ladi. King Kong. King Kong degan marketing kompaniyasi bor. O'sha King Kong marketing kompaniyasi faqat 10 ming dollardan yuqoriroq daromad topgan kompaniyalarga xizmat ko'rsatadi. 10 ming dollardan ko'ra kamroq qancha pul topasiz deb turib so'raydi. Agar 5 ming dollar deb olsangiz, sizga biz xizmat ko'rsata olmaymiz deydi. Ya'ni ularni o'z bo'lsa King Kong kompaniyasini agar kattaroq eksport qilmoqchi bo'lganlar uchun juda tasdiqlagan bo'lardim. King Kong kompaniyasi millionerlarni ishlab chiqarish fabrikasi degan nomni olgan. Aytadiki, 4-5-6 oylarning ichida agar biz million dollarga chiqarmasak, o'zimiz ishxonamizni yopamiz degan bir qandaydir anor bor, kafolati bor. Qisqa zo'r kafolat. Demak, 10 ming dollardan ko'ra ko'proq daromad qilayotgan kompaniyalarni oladi va
normalni xizmat haqiga normal summa oladi. Targetingga yaxshi summa tikasiz va shunga yarasha demak million dollarlik kompaniyaga chiqarib yuboradi. Bu kompaniyada masalan 10 ming dollardan ko'ra ko'proq, ya'ni mijozingizni aniqlashingiz kerak. Nima muammosi bor? Nimani xohlaydi? Nima xohishi bor? Nimadan qo'rqadi? Masalan, SMM kompaniyasi, SMM agentligi bilan ishlashdan nimadan qo'rqadi? Ishni o'z vaqtida qilmasligidan qo'rqishi mumkin. Faqat 12 ta post bo'ldi, shu bilan hech qanaqa natijaga erishmay qolishdan qo'rqishi mumkin. Demak, mijozingizni hozir aynan mijozingizni nima xohishi bor, nima maqsadi bor, nima kattaroq planlari bor, rejalari bor, xuddi mana shunga o'xshagan narsalarni bilib olishingiz kerak bo'ladi. Undan so'ng, demak, mijozingizni yaxshilab ta'riflab olganingizdan keyin ikkinchi qadam, demak, bu mijozingizga qanday qaysi muammolari orqali murojaat qilasiz. Demak, o'sha 8 qadamni o'qishni tavsiya qilaman. Mijozingizni aniq bilib olib, undan keyin o'sha 8 ta qadamcha qadam-qadam yurishingiz orqali ancha rivojlantirsangiz bo'ladi. Albatta, rejalashtirib, strategiya ishga harakat qilib, asosan sotuv sizlarda. Ishlab chiqarish, ya'ni tabiiy SMM xizmatini ko'rsatish bitta masala, keyin uni ko'proq odamlarga sotish ikkinchi masala. 8 ta qadam nomli 91lik 136-63-33 yuqoriroqda yozib qo'ydim Telegram raqamimizni, o'sha raqamga yozsangiz, 8 ta qadam nimalardan iborat ekanligi aniq tushuntirilgan. O'shani o'qib chiqsangiz foydali bo'ladi. Assalomu alaykum. Men yengil avtomashina oldi sotuvchisi bilan shug'ullanaman. Sotuvni yaxshi amalga oshira olmayapman. Biznesni qanday rivojlantirsam bo'ladi? Javob uchun rahmat. Sizga Azamat aka, sizga men KHB universitet UTS mana shu saytga kirishni tavsiya qilaman. Umuman olganda sotuvni ochirmoqchi bo'lgan, xohlagan tadbirkorlarga mana shu saytni kirishni tavsiya qilaman va sizga sotuvni qanday qilib oshirish mumkinligi to'g'risida juda ham ajoyib bo'lgan, aynan mana shu avtosalonlarga mo'ljallashgan darslarimiz bor sotuv bo'yicha. Endi sizga nima deydi, bu yerda o'zini mahsulotini reklama qilganday bo'lib qol, shunday deb o'ylashingiz mumkin. Men biladigan yechimlarning ichida eng yaxshi yechim shu. Men biladigan yechimlar juda ko'p. Masalan, avtosalonlar to'g'risida yoki umuman mashina olib sotish bilan shug'ullanadigan odamlarda qanday qilib sotuvni oshirish to'g'risida fikrlar juda ko'p. Lekin men sizga mahsulotingizni zo'r sotish uchun aynan mana shu KHB universitet.uz sotuv trening universitetimizda o'qishingizni tavsiya qilaman. Va 800 ortiqroq video treninglar bor. Sotuv bo'yicha e'tirozlarni yechish, qimmat ekan deyish, qanday qilib, demak, mashinaga o'tirgan odamga, demak, keldi, mashinangiz so'rab narxini keldi, o'tirgizdingiz, mashinaga o'tirib ko'rdi, demak, o'sha odamga mahsulotni sotib olish to'g'risida juda ko'p narsa o'rgansiz bo'ladi. Demak, sotib olish qobiliyati juda maksimum bo'lgandan keyin xohlasangiz bir, demak, anuda 10 ta mahsulot sotishingiz mumkin, xohlasangiz 5 ta sotishingiz mumkin. Qancha xohlasangiz, o'shuncha endi texnik tomonda imkoniyatlarga qarab o'shuncha sotib olasiz. Mana shu saytimizga kirishingizni tavsiya qilaman yoki boyagi 91lik 136-63-33 raqamlariga 30 minglik uchrashuv belgilang. Endi 15-20 minlik davom etadi adashmasam. 15-20 minglik davom etadigan uchrashuvda qanday qilib bizga universitetimiz sizga yordam berishi mumkinligi to'g'risida aytib o'tamiz va ko'rasiz, ma'qul bo'lsa olishingiz mumkin. Va mashina savdosiga juda ham katta yordam beradi deb aytamiz. Kitobingizni qayerdan olsam bo'ladi? Qaysi kitobni nazarda tutyapsiz? Top sotuvni agar aytgan bo'lsangiz, 91lik 136-63-33 raqamlariga qo'ng'iroq qilish orqali olsangiz bo'ladi. Kitob shaklini magazinda olsangiz bo'ladi. Audio shakli, kitob shakli, 8 qadamli sotuvni oshirish uchun 8 qadam nomli PDF kitob. Ush, demak, top sotuv 8 qadam PDF kitob ikkalasi bepul. Top sotuv, demak, kitob sotuv sekretlari degan 330 betlik sotuvni oshirish amalga oshirish to'g'risida rasa zo'r kitobimiz bor. Aynan o'sha kitob bilan, demak, 8 qadam nomli sotuvni oshirishning 8 qadami nomli ikkita PDF kitob bepul. Endi top sotuvni kitob shakli, audio shakli hamda 8 qadam nomli, demak, PDF kitobimizni video shakli. Uchalasini qo'shib olmoqchi bo'lsangiz, demak, $29 hozirgi dozada yozib qo'yamiz. $29ga olishingiz mumkin, ya'ni 290 ming so'm atrofida bo'ladi. $29ga sotuvni ochirishning 8 qadam nomli video kursimizni olsangiz bo'ladi. Video treningimizni top sotuvni audio shaklida olsangiz bo'ladi. 20 soatliklar atrofida audio, shunchaki qandaydir bir
15 minutlik yoki 20 minutlik bir soatlik narsa emas, 20 soatlik, naqa 20 soatlik narsa va undan tashqari topsoq 20 soatlik, naqa 20 sekretlari kitobimizni originalini ham olishingiz mumkin. Yoki topsoq sekretlarini originalini shunchaki olmoqchi bo'lsangiz, demak kitob magazinlariga borsiz, kitob magazinlarida olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, Ukrainada yashayman. Bu yer bilan biznes qilish niyati borlar bormi? Shunday istaklar bo'lsa, aloqaga chiqsin debdilar. No, raqamlarni ko'rsatibdi. Har ehtimolga qarshi nima qildik, lekin javobgarligini biz yo'lga bo'yinimizga olmaymiz. Endi gaplashib ko'rasiz, qanday imkoniyat bor bo'lsa. Inshaalloh, yaxshi niyatdalar. Xo'p, javob uchun katta rahmat.